Ataplenalar ishlayapti. Ataplenali domdan so'raganlarga. Xo'p, 3 metrlik balkoni bor. Balkondan tashqari ko'rinishi. 2 xonani 3 xona qilingan. Mana parkovkaga, detskiy, plashatkaga xullas hamma yo'q yetarli. Eng qizig'i chinorlar o'sgan domni oldida. Rosa salqin joy. Marg'ilonda Kaminatda Taxta bozor bor. Taxta bozorning to'g'risida domlarda turibmiz. Narxini 20 ming kami bor deyaptilar. Kelishadigan xonasi bor. Bu oshxonasi. Skvoznoyda kvartiramiz 4-etajda. Holatini ko'ryapsizlar. Xudo xolasa barakaga ba'da sanuzelimiz. Sanuzelam tayyor. Remont qilishga. Pastki raqamlar barakaga. Mana bu zalimiz bo'lsa, spalnigimiz o'zi hammasini planirovkasi bir xil bo'ladi bu domlarni. Prosta lokatsiyasi har xil bo'ladi, etaji har xil. Hozir atapleniya ishlayapti, akvaplast romlar 4-etajda skvoznoyda kvartiramiz. Kaminatda katta yo'lni bo'yiga yaqin, narxini 20 ming deyapmiz. Pastki raqamlar barakaga telefon qilsalaring, kelib ko'rsatishadi domni. Dom podyezdda oldi juda ham bolalar ko'p, rosa gavjum, chiroyli joylar ekan. Pastki raqamlar barakaga sizlarga.